Assalomu alaykum barcha bizani kanalni kuzatuvchilari, bizani подписчик lar, do'stlar. Bugun Taxta bozordamiz. Urganch Taxta bozorida, G'ayudagi. Shudagi narx-navolar, og'och, taxta, reyka, ish qilib boshqa vajlar ish qilib, стропил, hamma narxlar bilan, hamma vajlarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Sho'ra birga vadik ishimiz bilan. Shuning uchun bir video atib berarlarim. Kimdir joy solib, shuni yernagan bo'lishi mumkin, потолок atchak, шифер atchak, pol atchak. Shular uchun bir manfaatli video bo'lsin deb съёмка etib beramiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariy o'z fikrlaringizni qoldirib, bizlarni qo'llab-quvvatlab tursangizlar, biza qo'ldan kelgancha sizlar uchun xizmatdamiz. Shunday videolarni chiqarib boraveramiz. Asa boshladik. Taxta bozorga girasizlar, kirgandan keyin birdan aylanib, kirgandan aylanib 1, 2, 3 навес ni tagina borib, shu yerdagi Jamoliddin yana boramizdan narx navolarni bilib olamiz. Yana shudan aylanib kelasizlar. Shuni kelasizlar hozir Jamoliddin lojlari bilan. Do'stimiz shuni lojlari bilan tanishtirib o'tamiz. Shu yerda shunday deb kelaverasizlar. Shu yerda yurgan bo'lishi kerak. Hozir ko'rib. Mana Jamoliddin ham keldik. Assalomu alaykum Jamoliddin, yaxshimisan? Ahvollar-chi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz o'tibsiz. Yangi yillar bilan. Rahmat, o'zingiz ham bayramlar bilan. O'tibsiz. Sizlar Ana endi bizning подписчик lar uchun taxta, og'och, navlarni bo'lsa bir tanishtirib. Ha, bo'ldi, keling. Salomlashib beraq obunachilar bilan. Assalomu alaykum hammaga. Bayramlar bugun 14 yanvar kuni. Yo, bu emas, ertaga chiqamiz. Ertaga chiqaman. 15. Ha. 15. Ertaga o'tib ketgan bayram bilan tabriklaymiz hammani. Sog'lik, salomatlik tilaymiz. Sog' xizmatlar bo'lsa kelaverasizlar. Rossiyada yurgan do'stlarimiz, ha. Ha? Ha, xudo xohlasa. Qanasi bir yandan tanishtirib o'tali. Keling, ha. Arzonladimi? Ha, стропил lar. 2026da yo Toza kelgan vajlarimiz, yana toza kelgan shuning tovarlarimiz, yana стропил larimiz. Шифер lik стропил larimiz yana shular arzonga tutamiz, yana arzonlab turibdi yana. Ha. Yana shu Necha bular? Bular 11 3,5lik ko'z yana. Ko'zlaman desangiz yana ko'zlang 11 11 3,5. 3,5lik bu. Bularning narxi 90-95 sotilgan. Ha. Hozirgi vaqtda 85 ming so'm aytib beribmiz. 10-15 ming so'm kelsalar, undan ham arzon aytib beramiz. Tovari чистый sosdan o'zi. Keyin Vandam yana bir sabah shuni. Keling, shuni ham ko'raylik. Yana bundan bir mahsulotimiz bor yana. Buni sifati birinchi sort o'zi bu. Bunda garbeli, misol ko'p narsalarda endi garbeli bo'ladi. Bularda umuman yo'q yana. Birinchi sort o'zi bular. Bularni bo'ladi desangiz, bularni 95 beribmiz, 90 ming so'mdan dostavkasi bilan aytib Bular beramiz. 6 metrligi. 6 metrligi. 12. 11 3,5lik o'zi. 100% kuru o'zi. 6 metr. Ha, buni 90 ming so'mdan dostavkasi bilan aytib beramiz. Libo vaqti kelaveradi. Ya'ni orqa tarafidan. Bu yerami? Libo yerga ketaveradi, xudo xohlasa. Nelargacha dostavka? Beruniy Gullan. Ha. Keyin bunda taxtamiz bor yana ajoyib. Sosna taxta. Bu 16 ga 2.4 deymiz bu. Ya'ni 16 yana. Ha. Ya'ni 16. 16 ga 4, ha? Qalingini 2.4. 2.4 ekan. Bu o'zi 95-100 sotib o'tirdik. Hozirgi vaqtda 90 ming so'm tushirdik buni bahosini. Ya'ni 16lik buni. Keyin bandam bu yana. Yana sifatini ko'raversizlar. Katta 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 duyun yo'q. Yana yana eldini ko'raman desa eldini ko'raversizlar yana. Ha. Bunda yana rechalarimiz ham bor yana. Rechalarimiz ham bor. Rechalarning baholari. Ha, rechalarni yana misol kelib bemalol ichini ochib ko'rib olaveradilar. Ichida siniqi narsa chiqmaydi yana. Xudo xohlasa endi ichida yana siniqlar narsa chiqmaydi buning ichida. Obzor ham chiqmaydi bunda. Sifati birinchi sort vach. Ha. Pulchasanmi? Pulini 5000, 5,5 sotib berdik, 4,5 ming so'm tushib qo'yamiz buni. Mana. 4,5 ming so'm bahosini. Endi bundan bu ayna yana. Endi bunda bundan sal ilroq. Bu eni 10likdan chiqadi. Ha. Bu eni 11likdan chiqadi. Bu bilan buni farqi bu eni 5 sant chiqsa, buni eni 5,5 sant chiqadi yana. Aha. Buni 5,5 mana shu hisobda 5000 so'm aytib beramiz buni. 5000 so'm ekan. 5000 so'mdan. Keyin bundan bir taxtamiz bor yana. Buni eni 15lik. Bu arzonroqi bu. Arzonroqi. Uzun. Bu 15'e kalını 2-3 Yani. chiqadi. 2 3. Ha, 2-3'lik. Buni 2,5lik ham bor buni. Bu 2-3'lik. Buni 80-85 sotdik, hozirgi vaqtda 75 ga tushiribmiz buni. Ha. Buni 2,5lik ham bor yana. Bunda yana. Bunda yana bu ham 100% quruvach. Ya. Ha, tuning yomg'irlarda bularni 95 sotdimiz, 90 ming so'm qo'yibmiz bularni. Ha. Yana ko'rib sifatini ko'rib olaverdilar. yana. Bu strapelimizni ham ko'ringlar. Bu yine 10'a 4 yani bu. Yine. Ölçəb bemalol olaverdilar. Metr kelib bemalol yine metrimizə javob beramiz. Xolos o'zlarini metrini necha o'tkazadilar. 4'e 10'luk var yine. Sistem ekan. O. Hem çeşitli sosna bu. Erçek kediri yok. Hem bu birinci sortu var. Bunda Hozircha bahos. bunu 105, 100 axırı satarıq bunu. Hazırki vaxtda 95'e tushiribmiz bu bahasını. 95 mi? 95 milyon tushiribmiz bu bahasını. Bizning obunachilar uchun kelsa, Dostavkasini ichida beramiz. Dostavkasini. ichida qilib berasiz. Dostavkasini ichida beramiz. Yana bundan vajlar bor. Bor, keling. Endi bunda shu 10likni 3,5lik bor. Ha. 10lik 3,5lik bor. Hı hı. Bu 3,5 10lik demak bu. 3,5 o'nlik. Ha. Ha. 3,5 10lik bu. Yine bana 10 santim. Hı hı. 3 vajlarni 90-95 sotdik, hozirgi vaqtda 85 ming so'm qilamiz. Shunda yaxshi arzonlabdi-ku. Hozirgi vaqtda arzon. Kommentariyamiz fikrlaringizni qoldirib o'tasizlar. Men endi ko'p baholli baholarni bilinma. Endi bunda agar osin ko'pga uradigan desalar, yeni yildirak rekelardan so'ydilar. Yeni yildirak, yine qalinroq reka so'ydilar. Yine uni rekelarimiz ham bor. Bulatchadan Bularni 6,5, 6 sotib o'tirdik, hozirgi vaqtda 5,5 ming so'm qilamiz. 5,5 ming. Ha. Normal ekan. Ha, qalinlar ham yine yaxshigina. Sisti taxtani o'zidan chiqqan bu. Strapildan bo'lingan emas, sisti taxtani o'zidan chiqqan. Endi Yine pol taxtalarimiz ham bor yine. qo'l taxtalarni bir ko'rsatib, keyin og'ochlar ham bormi? Bu og'ochlarimiz ham bor. Taxtalarni bir Shipirlik, ko'rsatib beramiz. strapillar. Hı hı. Strapillarni ko'rsatib. Bostiradigan og'ochlar. Yine taxtamiz. Qo'l taxtalar bilan. Ava, yo'nilgan ach. Ha, tayyor ekan, to'g'ri. Tayyor, Buni ichida umuman Qanchalik bular? Bu 208 ta yo'nilgan, hozir 206 ga tutdi. 2.6. 2.6 ga yine size endan ko'rsataman. Ha. Eni 14. 14 ekan. Ha. Bu vajlarni bo'ladi desa, hozirgi vaqtda 65 ming so'm aytib beramiz. 65 ming so'm ekan. Ha. Aytalardan bahomi ya bu kelishadi? Qaytib beramiz. Ha, Yana bir ikki dish qaytib beramiz. Ha. Ketdik endi. Profillarni bir ko'rsatib beramiz. Shuni bunda yana qalinroqi bu yana. Hı hı. Buni eni 15 buni. Sal ilroqdan yo'niladi bu. Bu yo'nilgandan keyin 15 chiqadi. Hı hı. Yana 15. 15dan ziyodroq ekan. 15 dan ziyodroq. Bu endi misol yo'nilmasdan oldin 16lik edi. Ana bu yerdan ishlatdim-ku. 15 bo'ladi. 15 bo'ladi. Yo'nilgandan keyin 15 chiqadi. Bularni 80 ming so'm aytib beramiz. Qalin ham 207, 208 o'tadi. Ha. Keyin buni qalinroq rekalarimiz ham bor, SB shifr uchun. Ha. Bu SB'niki bu. Bularni 9 ming so'm aytib beramiz. Hı hı. Buni 8 ming so'mlik ham bor. Bu to'shchi 5'e 4 beradi. Bu. Evet. Buni eni 5, qalini to'shchi 4 beradi. Buni 9 ming so'mdan. Eni 8 kinoqi bor buni, 4,5 3,5 bor. Bular 7,5 ming so'mdan. Bundan yana strafillarimiz bor. 20'ye 3,5. 23,5 bor. Misol 5 metr yerlarni misol hozir bosirmang, to'g'ri shifr etib turibdilar. Ha. O'rtasidan stekla va shunchaki vazn qo'yib, to'g'ri shifr etib turibdilar. Hı. Bularni shu 200, 180 sotib o'tiradi, hozir 170 ming so'm aytib beramiz buni. Bularni aksiya tushiribmiz buni. Bundan bor. Ha, bunda yana strafilimiz bor. Bu yana bu yerda ko'rgan 6 metrligisi 4 metrligi bu. To'sh o'zidan, mana shu 10'a 4. Buni bittadan narxi 65 ming so'm aytib bersa bo'ladi. Sifati birinchi sort vach. Обзор universal yo'q. Misol ko'p taxta deganlar обзор bo'lib ketadi. Men kursa ilishmaydi, universal yo'q. Buni ko'rib bemalol saylab olaveradilar. Ko'raverasiz. Ağaçlarımız nereden olsak yine ağaçlarımız 14'te biraz men aytiladi, lekin 13,5, 13,8 chiqadi. 100% quruq emas. Buni bitta narxi 180 ming so'm aytib beramiz. 180. Ova, tovari 100% sasna. Buni sasna. Buni ercha tovari bor, ercha tovarini 170 ming so'm aytib beramiz. Bu 4 metrlik. 4 metrlik ama. 4 metrlik emas. Keyin yine misol eni 12lik ağaç yine o'lchab bemalol yine metrdan olib turibman. Buni bo'ladigan bo'lsa bitta narxi 140 ming so'mdan. Keyin 11ligi bor yine. 11ligi bor, 11ligi bittadan narxi 120 ming so'mdan. 120 ming so'mdan. Buni keyin 13lik razmeri bor. Mana 13lik deb aytiladi razmer. 12,7, 12,5 santimetr beradi. Bularni bittadan bahasi 160 ming so'mdan. 160 tane. Tamam. 5 metrliklarimiz ham bor keyin. Bunda 5 metrlik razmerlarimiz bor. Eni 15lik. Bularni bittadan narxi 290 ming so'mdan. 5 metrlik razmeri 15 santi. Bo'yi 5 metrlik. Bunda 16 santiligi bor shuni. 16 santiligi bor. Bo'yi 5 metrlik 320 ming so'mdan. Shuni ichida yuklatib dostavkasini aytib beramiz. Buni üstüne tajdon garbillari bor şimdi. Ava taxtalari bor, ajoyib taxtalar keyin gösteramiz. Taxta bozorga kirgandan keyin to'rda. Ning oxiri bu. Oxiri ava. Taxta bozorga kelsa to'rina kelsa, o'shada bo'lamiz. Bundan mavjud bor yana. Ağaç ajoyib. Birinchi sort o'zi. Razmeri 11. Buni 12 ham bor buni. 11 ham bor, lekin bu 11i. Buni 12 ham gösteraman hozir. Bu 11ligi. 11 santimetrlik. Buni 12 santimetrlik ham bo'ladi. Bularni 180 ming so'mdan aytib beramiz. 180 dan. Ha. 180 ming so'mdan. Yine 12 santimetrligi. Yine. Metr urib olaveradi yine. Yine 12 santimetrligi. 12 santimetrligi 230 ming so'mdan. 130 dan. Ha, birinchi sort o'zi. Sifatini qarab olasiz. Keyin garbitdan. Olib ketib qoldi. Nereye gitti? Shavatami? Manaqa ketibdi. Dostavka ichida ekan kelishibdilar yana. Yo'l puli necha oldi yo'l puli? 400 mi? Yine garbilan taxta ağaçtan üstüne taşıdan garbili taxtalarımız. Birinchi sort o'zi bular yine. Yine. Birinchi sort o'zi. Hem çiğsin sasnası bu. Bunu erçesem bo'ladi bu. Sasna tovari. Bularni 30 ming so'm aytib beramiz. 30 ming so'm, ava, 6 metrligi. Bunda 4 metrligi bor. 4 metrligi ercha tovari lekin bu. 4 metrlik ercha tovar, bularni 18 ming so'mdan beramiz. 18 dan. 18 ming so'mdan. Ne shu o'zlarimiz bor. 3 metrlik ham bor buni. 3 metrligi 13 ming so'mdan. 3 metrligi ne bunda bor aynan. Ozgina qoldi buni. Ava, bundan 4 pas keldi, 1 pas kaldı. Endi ne ola bu? Endi misol bastiradan ağaçtan ko'rsatsak bo'ladimi 6 metrlik. 16lik ağaçlarımız bor yana. Masalan, o'tib keling. Birinchi sort va sifatini bemalol kuzatavering. Ha, bostirmoq ish lozim bo'lar. 410 420 sotdik. Hozirgi vaqtda 390 ming so'm tushiribmiz. 390. 390 ming so'm tushiribmiz. Keyin bundan bir 16likimiz bor. Bu endi arzonroq keldi, buni arzonroq sotamiz endi masalan. Bu aslida to'g'risi ana 400 razmeri. Buni 340 ming so'm aytib beramiz. 340 ming. Ha. Bunda 5 metrlik ham bor aynan shuni. Razmeri diametri 16lik, bo'yi 5 metr, bo'yi 5 metr. 5 metr. Buni 300 ming so'm aytib beramiz. 300 dan ekan, ham kelishsa bo'ladi. Ha. Shuni 4 metrligi bor aynan. 4 metrligi 100% quvurgan emas. Bu ham 16 metr diametrligini. 220 ming so'm aytib beramiz. 220 dan ekan. Ha. Şimdi bastırılan ağaçlarımız var. Bunun 3,5 metre yerlere bo'ladi. Mesela 4,5 metrelikler desem buradan orta bo'ladi. Yani. Dostavkasi ichida kelishsangizlar. Xudo xohlasa dostavkasi ichida. Ne telefon nomeri açsangizlar? Telefon nomerimiz 99'lik 99dan 390 290 64 64. 64 64. Jamoliddin deb keladi. Jamoliddin yana kelaverasizlar yana. Ha. Men aytib kelsangiz yana ham kelishib. Xudo xohlasa, og'a. Sizni kommentariyangizga aytamiz, qaytib beramiz. Подписчиklari. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha shunday videolarni chiqarib borarmiz. Sizlar obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariy fikrlaringizni qoldirib, men baholarni точно bilinman. Qimmat aytdimi, yo нормальный baho aytdimi, o'zlaringiz kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Arzon, нормальный цена si ekan desangizlar, kelib yana ham tushirib ko'rsatib berarmiz sizlarga. Yakunladik aka.